الحمد لله اوصى بالاحسان الى الايتام وامر لهم بجميل الرعايه وحسن القيام والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا محمد رعاه وحقوق المسكين واليتيم وعلى اله وصحبه اجمعين ما بعد محترم اهل الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته allohga hamdu sanolar bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin mana sizga bizga inshaalloh muharramni so'nggi inshaalloh mana jumalari nasib qilib turibdi allohi taborakva taolo bu muharram oylariga ko'p yil ko'p zamon yetaylik. bu kalendarimiz bo'yicha taqvimimiz bo'yicha muharram yilni boshi edi arab arab qariyalarni shunaqa bir maqoli bor muharram qandoq boshlansa yil shundoq o'tadi ba'zilar zulhijja degan zulhijja qandoq boshlansa yil shunaqa o'tadi muhtaram azizlar alhamdulillah muharram oylari jumo bilan boshlandi siz biz kutgan anchadan beri intiqib turgan bir ibodatlar bilan boshlandi yil mobayni umr mobayni iloho allohim buni bizga barchamizga nasib etsin esimiz kirib qoldi ancha o'zimizga kelib qoldik ancha haddimizdan oshgan ekanmiz robbimizni qudratini ko'zimizni oldida namoyon bo'lib qoldi allohi taborak va taolo qo'rqmaydigan qalbdan sen asrasin qo'rqmay qolar ekan hech narsani pisand qilmay qolar ekan kattani katta demas ekan kichikni kichik demas ekan qalbi shunaqa bo'lib qolar ekan xudo undan asrasin koronavirusga davo bo'lishi mumkin unaqa qalbga davo yo'q hazrat payg'ambarimizni duolarida aytar ekanlarki allohim qo'rqmaydigan qalbdan asragin der ekanlar a bu ichimizda bo'lsa buni bunday bunday qilib qo'y qolmaymizmi domla o'zimizni a'zoyimizku qalb yo'q birodar o'sha a'zo alloh tomonidan boshqariladi o'sha a'zo olloh taborak va taolodan tarbiya etiladi hazrati janobimizni hadislarida shundoq mazmunlar bor bir lahzaga o'zimga qo'ymagin boshqarib turgin debdilar bir lahzaga qo'ymagin bir lahza bir sekundni uchdan biri bir lahza yoki ayn deydi sekunddan ham tez bir lahza shunga qo'ymagin o'zing boshqarib turgin allohim qalbimizni o'zing hidoyat qilib turgin qo'rqmaydigan qalbdan asragin mo'minni rioya qilib jamiyatni rioya qilib shularga bir rahm shafqat qilib bir mo'min bo'lib musulmon bo'lib yashashni barchamizga nasib etgin soniyan hazrati payg'ambarimiz rasuli akram sollallohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar bir payg'ambarimizni bir sunnatlarini e'lon qilamiz buni avval ham aytgan edik birodaringni <laughs> og'ir kunida xursandchiligingni izhor etmagin unga olloh unga rahm etadi o'zingni mubtalo qiladi degan hadislar xususida bilardikki janozada ta'ziyada mo'minga mushkul kelgan paytda kulmaslik ishshaymaslik tirjaymaslik hazil qilmaslik mutoyiba qilmaslik bu mo'min musulmonga xos bo'lgan odat edi endi yani birodarlar yurtga og'irlik kelgan yurtga og'irlik kelgan butun hammani xonadonini chetlab o'tmadi deyarlik hammaga tegib o'tdi hamma mahallalarda bor hamma qavmlarda hamma qarindoshlarda bor ey birodarlar ko'cha ko'yda mo'min musulmon muzika chalib yurmasin muzikasini baland qilib yurmasin u uyat bo'ladi u birovni ko'ngliga sig'may turibdi birov shifoxonaga ketyapti yig'lab otasi og'iri yotibdi birovni shuni orqasidan bolasi o'lgan chidalmay yuribdi ting'ir ting'iringni yig'ishtir birodar u noto'g'ri bo'ladi u o'zi kashara deydi hadisda kelgan kashara degani kashara degani ana tishini ko'rsatib kulish u mo'minga xos emas kashara kashara maymunga xos maxluqqa xos haho haho -hah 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 kuladiku eshakka o'xshab -oh u yaxshi emas u uni tanqid qilinadi unaqa odamni o'zicha u o'zini begidir tutyapti birodar san begidirligingni ro'kach qilmagin mo'minni motamini ham bir o'ylab qo'ygin og'ir kun kelganda bir o'ylab qo'ygin hushyor tur mo'min bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridir a nima kulsa nima qilibdi muzika eshitsa nima qilibdi mo'minni farosatidan qo'rqinglar deganlar olloh degan rasululloh degan namozini qilgan ota enasiga qaragan birovni haqqidan hazar qilgan odamni parosatidan qo'rqish kerak ekan haligi qilig'imizdan biz, bizni nobobligimizdan noodobligimizdan agar ranjib ichida shu qalbida shu qalbini atrofida aytsa beparosat ekansan mol ekansan desa umrini oxirigacha molga aylanadi bu hadis bu u odam bo'lmaydi u o'sha ahvolda qoladi u shuning uchun birodarlar ita min firosatil firosatili mumini. mo'minni farosatidan qo'rqinglar mo'minni nazaridan qo'rqinglar mo'minni nazariga yaxshi ko'rinishga harakat qilish kerak o'zini peli yomon bo'lsa ham mo'minni oldida tutib turish kerak o'zini hech bo'lmasa hech bo'lmasa shuning uchun muhtaram azizlar allohi va taolo mo'minlarga sabr bersin endi albatta dunyoni hammasini musibat bilan o'lchamaydi e dunyoda rivojlanish hayot davom etadi ijtimoiy hayot iqtisodiy hayot siyosiy holat u davom etadi u Bar davom bo'ladi u qiyomatgacha shu masalalar bor birodarlar lekin mu'minlarni hisobga olish sizga bizga hazrat janobimizdan sunnatlar ekan ona hazratga Allohum salovat va salomlarimiz bo'lsin Ul zotni shafoatlardan barchamizga nasib etgin birodarlar bugun yetimlarga g'amxo'rlik ulkan savob degan mavzuni yuborilgan ilgari bu mavzu bir mavzu edi endi bu voqelik endi bu oldin mavzu edi 6 oy oldin 7 oy oldin mavzu edi siz biz eshitadigan mavzulardan edi endi bu voqelik endi bu yetimlar yetimlik holatiga ko'pchilik duch keldi ana endi nima qilamiz shu haqida inshoolloh mavzu bo'ladi muhtaram jamoat ma'lumki dinimizda jamiyatni har bir a'zosiga alohida e'tibor bilan qaraladi katta yoki kichik bo'lsin erkak yoki ayol bo'lsin har bir inson hurmat e'tiborga loyiqdir mana shu dinimizni nuqtai nazar kattami kichikmi erkakmi ayolmi hurmatga loyiq hurmat hurmat degani me'yor degani odamiylik va musulmonchilik me'yoriga loyiqdir odamiylik va musulmonchilik me'yorini qilishga majburmiz ko'rsak assalomu alaykum vaalaykum assalom salom berib qo'ysa vaalaykum assalom kasal bo'lib qolsa bir imkon bo'lsa qo'limizdan kelsa bir yordam berish o'lib qolsa janozasiga qatnashib qo'yish yoki bir <laughs> taziya bildirib qo'yish bir <laughs> noto'g'ri yo'llarga kirib ketib qolsa yaxshilab bir nasihat aytish mana shu hurmati <laughs> musulmonni haqqi shu bilan alloh taoloning hoshi irodasi bilan gohida bolalar <laughs> yoshligidanoq ota onasidan ajraladilar ular uchun ota onaning o'rnini bosuvchi kishilarga ehtiyoj tug'iladi من الشيطان الرجيم {والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضاه} انا جئت فأما اليتيم فلا تقهر yetimga bas qahr etmang shuncha olloh tabarak va taolo ulug' narsalarni aytib keladi buyuk narsalarni aytib keladi ha aytmoqchi surai valadolindan keyin ominni ichida aytib qo'yishlik sunnatdir savobdir surai baqara tugagandan keyinallqmidan keyin omin deb ichida aytib qo'yishlik sunnatdir vodaho surasidan to qul audu bi robbinos surasigacha har bir suralaridan keyin ollohu akbar deb ichida aytib qo'yishlik sunnatdir nega ollohu akbar nima uchun vodduho surasidan keyin u yerda shunaqa gaplar borki ey ollohni rasuli siz xohlagan narsani biz tezda berurmiz payg'ambarimizni hoyishlari ummatlarini davzaxda qolmasligi ekan jannatga kirishligi ekan ey ollohni rasuli ummatiz dovzaxda qolmaydi ummatiz jannatga kiradi degan ma'no ekan shuning uchun allohu akbar deyilar ekan shundoq haq va'dani ketida ey ollohni payg'ambari bas yetimlarga qahr etmang qanaqa e? u payg'ambarimiz qahr etarmidilar o'zlari yetim bo'lganlaru gölleri... birodarlar bu qayta ogohlik ekan payg'ambarimiz orqali butun dunyodagi mo'min musulmon insoniyatga ogohlantirilish ekan yetimlarga qahr etmang bu dunyodagi asosiy qoidalardan ekan ustun qoidalardan ekan hikoya etiladi fan to'rt yuzi 60 yil yashagan deydi endi har xil rivoyat 320 yil 280 yil degan joylari bor mayli u badbaxni qancha yashagani bizga ahamiyati yo'q lekin bu badbax hazrati Musa muso alayhissalotu vassalomni orqalaridan quvib borib bani isroilni orqasidan quvib borib navkarlari bilan halok bo'ladigan kunigacha bitta chiyam og'rimagan ekan hmaishi zo'r ekan o'zi yosh ko'rinar ekan salomat ko'rinar ekan xotinlari ham ko'p ekan uni baloga giribdor bo'lishiga bitta qilig'i sabab bo'lgan ekan Firavun o'zini xazinasidan yetimlarni boqar ekan masalan kunda bir ikki mahal issiq ovqat masalan o'sha şey, yetimlarga ketadigan yani sarf xarajatlarni o'zini yonidan davlatdan shuni berar ekan yani, ana xotinlardan bittasi badbax aytibdi e bu yetimlarni nima qilasiz boqib bu bekorchilarga nima qilasiz pul ketqizib debdi shuni gapiga kiribdi u ham o'sha kuni baloga griptor bo'lgan ekan bu ishni to'xtatgani uchun ulamo aytadi agar shu ishni to'xtatmasa edi fir'avn umrbod o'lmas edi degan yetimlarga qarorsa, qarorsa, qaraversa xudoy tabarko taolodan balo kelmas ekan yetimlarga qahr etmang yetimlarga qahr etmang qur'oni karimda va o'z payg'ambari muhammad alayhi alayhissalotu vassalomning hadisi shariflari orqali bayon qilib bergan musulmon jamiyatining yetimlarga ko'rsatadigan birinchi e'tibori yetimlarning dilini og'ritmaslik ularning haqqini yemaslik va ular balog'at yoshiga yetgandan keyin ularning moli mulklarini o'zlariga qaytarib berishdir ana shu yerda bir sharga muhtoj bo'ladi yani şedden... yetim degani yetim degani alohida degani alohida degani ana qovurg'alardan bittasini yetim qovurg'a deydi u qovurg'alardan alohida turgani uchun yetim qovurg'a deydi yetim degani alohida degani shariatdagi atamasi tarifi boquvchisini yo'qotgan voyaga yetmagan bola yoki qizni yetim deydi boquvchisini yo'qotib qolsa yetim bo'lib qoladi alloh taborak va taolo qur'oni karimda shunday marhamat etadi auzu billahi mina shaytonir rojim oyatni mazmunini o'qiyman <laughs> ya'ni yetimlarni to balog'at yoshiga yetgunlariga qadar nazorat qilib voyaga yetish vaqtini kuzatib turingiz voyaga yetganlaringni sezsangiz qo'lingizdagi omonat mol mulklarini o'zlariga topshiringiz otadan onadan qolgan bolalarni ta'limi tarbiyasi vojib bo'ladi endi bu yerda sal bir yoq tomonlama yondashgan rahm shafqat tomonlama yondashgan biz ham bu tomonni qo'llab quvvatlagan holda ikkinchi tomoni bor masalan bu yetim ekan bola deb tantiqlatishga ham hech kimni haqqi yo'q bu yetim bo'lib qoldi buni otasi o'lib qoldi onasi o'lib qoldi deb tantiq qilib hamma narsaga ruxsat berib beodob qilishga hech kimni haqqi yo'q bolangni qandoq odobi bor yetimni ham shundoq odobi bo'lishi vojib lokinida mehribonlik nuqtai nazardan ularni nihoyat darajada ehtiyot qilishimiz kerak ekan to'g'ri bir bolangiz xato qiladi bir yarim yerkiysiz ta'limga ta'zirga chaqirasiz birodarlar yetimni shu tomonida rahm qilinadi oma rosa qiyin yetimni tarbiyalash rosa qiyin hammani o'zini otasi bilan onasi bilan qiynasin Bu buyoqdan eshitilishida osonroq eshitiladi savobliroq eshitiladi uni mashaqqati uni nozik tomonlari nihoyatda qiyin voyaga yetib turishini voyaga yetishlarini kutib turing va o'zlariga mollarini topshiring ular isrof qilib va ulg'ayib qolmasinlar deb shoshqaloqlik bilan yeb yubormangiz yetim qaramog'ida qoladi ularni orqasida mol qolgan bo'ladi otasidan onasidan mol qolgan bo'ladi shuni o'ziga aralashtirib ya'ni bolani ham o'ziga oladi qaramog'iga uni ta'lim tarbiyasi uni sarpa xarajatini ham oladi qaramog'iga o'zi kambag'al bo'lgandan keyin noiloj qayerdan yeydi o'sha bilan baravar yeydi yeyishlik yeyishlik kiyishlikka ruxsat etilgan imorat qurish moshina olishga ruxsat etilmagan yetimnikidan o'sha yetim, yetim bolalaringizni qatorida yeyayotgan bo'lsa o'shani yeydi siz ham yeysiz non choy shunga o'xshagan narsalar shunga ruxsat berilgan nima uchun ey domla a bularnikini alohida ihotalab qo'ymaymizmi bularnikini alohida sevga tiqib qo'ymaymizmi <usur> birodarlar birinchi birinchi tanbih birinchi qaytarilgan narsa yetimlarni molini o'z molingizga qo'shib aylantiring uni zakot yeb tugatmasin bu birinchi sharti bu turavergan narsadan zakot berish kerak har yili zakot bersangiz zakot bersangiz zakot qachondir tugaydi u shunaqa bo'lib qolmasin ikkinchidan mo'min musulmon yetimni haqqidan o'ta hazar qilib uni ajratib qo'yish izolyatsiya qilib qo'yishdan qaytarilgan ye buniki harom bunikini qo'shma yo'q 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 miqdori bor hisob kitob bor qog'oz daftar ruchka bor shu bilan yozilib hammasi hisob kitobi oliboriladi uni ajratib qo'yilmaydi o'sha otasi rahmatlik otasi rahmatlik topayotgan mol mulki otasi rahmatlik qilayotgan ishini xuddi tirikligidek davom ettirishni harakatini qiladi faqat otasini o'rniga endi bollari oladi foydasini <Anani> shu hazar qilib bo'lmaydi birodarlar o'ziga qo'shiladi faqat hisob kitobi olib boriladi shunaqa holatlar bo'lgan rasulullohni davrlarida yetimlardan haqidan hazar qiling deganda bir qancha yetimlar bechora izolyatsiyada qolgan hammasi keyin hazrat payg'ambar alayhisalotu vassalom buni bilib hammalariga aytib qo'yganlar o'zingizni molingizga aylantirib aralashtirib ko'paytiringlar bunaqa holatlar bo'lgan fiqqiy qonun qoidalarga ko'ra shariatimizda yetim deb balog'atga yetmasdan oldin otasi vafot etgan bolaga aytiladi balog'at yoshiga yetgandan so'ng yetim hisoblanmaydi bu husida rasululloh sallallohu alayhi vasallam shundoq deganlar la yutma badal yoki hadisda la yutma badal ixtilom ixtilom bo'lgandan keyin yigitlik holatiga qizlik holatiga yetgandan keyin yetimlik yo'q birodarlar bu shariatni mana shu joyida mana shu hadisda ulamo aytadiki bu bo boshlang'ich qismi deydi bu bo mubtadosi boshlanuvchisi deydi ya'ni 15 yashar bolakayga 14 yashar bolakayga voyaga yetdi deb molini hammasini qo'liga berib olmaydi uni 14 on yashar bolani qo'liga mol berib bo'ladimi 25 ga kirganini esi yo'q'u yosh bolaga o'xshaydi yigirma beshga bolam deydi hali yosh deydi yigirma beshga kirdi deydi voy man yigirma ikki yoshda imom edim yigirma besh yashar bola yosh bo'lmaydi lekin ulamo aytadi shunaqa bir aqlli vazmin odamlar bo'lar ekanki balog'at yoshiga yetganlarda bu alohida ekan u odamlar balog'at yoshiga yetganlarda ular aqllarini to'lat tanib olar ekanlar ikkinchi qismi bor ekan balog'atga yoshiga yetganda ham tentakroq bo'lar ekan dumbilroq bo'lar ekan yoshi kattaroq bo'lganda ham unga ahvoliga qaralar ekan iye bu yetim voyaga yetdi deb hamma pulini qo'liga olib chiqib berib bo'lmaydi halokatga olib boradi yetimni halokatga tiqib qo'yasiz hatto ulamo aytadiki zakotni deydi talabani qo'liga bermagin degan e xudoya tavba qildim shunaqa holat o'zimizda ham bo'lgan rahmimiz kelib kontrakt to'laymiz desa qo'lga berib o'tiribman pulni olgan kuni yo'q bo'lib ketibdi institutga bormabdi o'zim zo'rg'a topib keldim ikki haftadan keyin qaysidir bir it topmas joydan topdim har xil joylarda yuribdi tavba qildim astag'firulloh tavba qildim boshqa qilmayman mandan o'tdi xato mani rahmim keldi vey birodarlar rahmingiz kelmasin kitobni aytganini qiling ekan unday kuzatib turiladi aqli qanaqa buni aqli joyida raso bo'lsa sekin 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 aralashtirib undan keyin beriladi bo'ldi o'n beshga kirding mana ehtilom bo'lding mana seni moling deb qo'liga olib chiqib berib bo'lmaydi mumkin emas u muhtaram jamoat bizni diyorlarimizda yetim yesirlarga alohida g'amxo'rlik qilish ularning boshini silash ulkan savob ekani yetimning haqqini yeyish og'ir gunoh ekanligi kabi tushunchalar xalqimizning qon qoniga singib ketgandir ana shu yerda sal xato bo'libdi qon qoniga singib ketmagan ekan ko'rdik uni yetim bo'lgandan keyin yulg'urlikni olg'irlikni paydan bo'lib qolibdi xalqimiz mo'minga o'xshardi musulmonga o'xshar edi yetimni moliga kelganda sherga o'xshab ketibdi ajdahoga o'xshab ketibdi o bu bu yetimni haqidan hazar qilgan xalqimizni o'tganiga bir yetmish yil bo'lgan shekilli ellik yil bo'lgan shekilli hozirgi xalqimiz to'g'risida emas bu gap birodarlar hali otasi o'tmasdan turib onasi o'tmasdan turib hujum qiladiku agar otasi o'tib qolgan g'amxo'ri o'tib qolganini bilib qolsa hujum qiladiku chaladiku hozir aytamiz vaqtimiz qolsa shular haqida ozgina mavzu bor yetimni kafolatiga olishni fazilati unga beriladigan savoblarning ulug'ligi haqida payg'ambarimiz muhammad alayhissalotu vassalom shundoq deganlartaxminan shunaqa hazrat payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom aytadilar men va yetimni kafilligiga olgan kimsa jannatda shundoqmiz deb qo'llarini bir ochib yopgan ekanlar men va yetimni kafilligiga olgan kimsa jannatda shundoqmiz shundoqmiz ikkita qo'llarini qilmabdilar bitta qo'llarini qilibdilar shundoqmiz u bilan ajramayman degani ekan uni dovzaxda uni otashda qoldirmayman degani ekan yetimni kafilligiga olganni gunohini kechirishini ollohdan so'rayman degan men va jannatda o'sha bilan shundoqman buni ajratib bo'ladimi buni ajratsa bo'lar ikkovi ikkita qo'l buni ajratib bo'ladimi shuning uchun bitta qo'l misol keltirgan ekan shundaq qilib yopgan ekanlar odamlar mushuk ham boqyaptiku odamlar it ham boqyaptiku nahot bir odamzotni boqmaydi olloh taborak va taolo bir mukarram qilgan zotlarni boqmaydi birodarlar yetimni kafolatga olishga zimmaga olishga oshiqish kerak ekan irqitishga emas itarishga emas uni ham uni ham rizqi bor o'sha bolalaringizni qatorida u ham yumalab sumalab katta bo'lib ketaveradi qo'rqmang qo'rqmang siznikini yemaydi o'zini rizqini yeydi siznikini kiymaydi o'ziga tegishligini kiyadi bechorani bitta otasi yo'q onasi yo'q rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda qilgan ekan keyingi paytlarda tirik yetimlar degan iborani ko'p eshitilishiga ham asoslar bor u tirik yetimlar deb bo'lmaydi uni endi bu jamiyatdagi illat bu ular yetimlar hisoblanmaydi otasi onasi shu şu, shunaqa odamlar endi qaysi birida ayb bo'lsa bor bolalar o'rtada qolgani endi keyingi paytlarda tirik yetimlar degan iborani ko'p eshitilishiga ham asoslar bor tirik yetim deganda de, otasi tirik bo'la turib farzandini tashlab ketgan ularni nafaqasiz tarbiyasiz qiyin sharoitda yashashga majbur qilgan insofsiz vijdonsiz ota onalarni farzandlari tushuniladi birodarlar mana shuni hozir <laughs> youtube <laughs> kanallari orqali uzatiladi butun olamga ketyapti yana eshitib qo'ysin butun insoniyat bola otaniki hisoblanadi keling endi shu ajrim <laughs> holatidan kelib chiqib gapiraylik bola otaniki hisoblanadi ota bechora yalinib borsa <laughs> u ayol kishi bermayapti bolani birinchidan u ayol birovni haqqini yeyapti birovni haqqini bermayapti bola otaniki bu bir <laughs> ikkinchidan shariatni qonuniyati joyiga keltirilganda u bolalarni ham huquqi poymol bo'lmaydi huquqi joyiga keladi otaga topshirgin ota o'zi ko'rib oladi o'zi o'zi boqib oladi u nima qilmoqchi ayol u ahmoq to'la ma'noda haqqoniy ma'noda shu mehripolda aytilayotgan gap haqiqatda ahmoq birinchidan otaga bermaydi bir bolani ikkinchidan shu orqali istam qilmoqchi u erga bolasini yaxshi ko'rishini biladi Men deydi shu bolasini olsam deydi bir azob beraman bunga deydi u manyau u normal odam emas u u dokxtorlik ishi bor <laughs> uni Men deydi bolani olib qolsam deydi yalintiraman deydi Men bolani olib qolsam elantiraman deydi o'zi jimmisan shunaqa holatlar bo'ldi boshimizdan o'tdi shu jinisan'i bolani bergin bizda imkoniyat bor pul bor imkoniyat bor tanish bilish bor qilamiz yo'q bermayman nima qilasan bolani bola seniki bola seniki men olib qo'ymayman bolani tarbiya bermoqchiman ber yo'q kim aytdi bu gapni buvim aytdi buvisi umrida namoz o'qimagan bir narsa endi u kishi hukm qilar ekanlar vo birodarlar jamiyat jamiyat bo'lishi uchun jamiyatni erkaklari hukm qiladi shunda jamiyat bo'ladi jamiyat jamiyat bo'lishi uchun jamiyatni erkaklarini ulamolari hukm qiladi shunda haqqoniy jamiyat bo'ladi xalq bo'ladi ybo'lmasam poda bo'ladi bolani bermagan yalintirgan elantirgan natijada tirik yetimlar degan narsa kelib chiqyapti E ber bolani otasiga ber ber bolani ber qizingizga borib ayting turmush kelishmadimi ber bolani ber so'rayaptimi ber tarbiyasini bersin juda <laughs> bu to'g'risida gap ko'p nihoyatda og'riqli tomonlari ko'p yetim kafolatga olishni fazilati bo'lishi muqobilida qur'oni karimda yetimga qahr qilmaslik unga meros qolgan molga ko'z olaytirmaslik ta'kidlangan ey buni xalqqa aytib bo'larmidi yetim haqida gap ketyapti bir himoyassiz inson haqida gap ketyapti bular ajdahorni ozdigini olmoqchiku yetim rioya qilarmidi lekin shunday bo'lsa ham aytamiz yetimga qahr etmaslik uni molidan ehtiyot bo'lishlik ozammas ko'pammas aytganki kalomida yetimni molini yegan qorniga otash dovzax olovini yegan degan suray nisoda shunaqa oyat bor shu mazmunda oyat bor yetimni molini yeb turgan odam bitta guruchini yeydimi bitta go'shtini yeydimi bitta kiyimini kiyadimi dovzaxni olovini yegan bilan barobar ekan shunaqa deb aytgan hazar qil undan birotarlar juda og'ir narsa u va taolo oyatida bu olloh bas siz ham yetim edingiz yetimga qahr etmang buyetda ulamolar tafsirda aytadiki yetimga qahr etmang deb hazrat payg'ambarimizga takid bo'lishini sababi nega payg'ambarimizga unaqa qahr etmang deb ta'kid bo'ladi sababi yetimlar yetimligi munosabati bilan erkaroq o'sib qolgan bo'ladi tantuqroq o'sib qolgan bo'ladi ha e, ular albatta oddiy bolalar qilgan qilig'ini qilmaydi ular tantiqlanadi erkalanadi ana shunga qahr qilib bo'lmas erkatoy bo'lib qolganda o'zboshimcha bo'lib qolganda yoshligimizda sholoxovni bir asari asosida kino bo'lar edi shu yerda anvi urushdan keyin bir bolakayni bir, bir urushdan chiqqan odam asrab olish haqida shunaqa filmlar bo'lar edi shunaqa filmlar yetishmaydi shunaqa undovlar yetishmaydi sokolov andrey sokolov shunaqa narsalar yetishmaydi bizga yetimni qaramog'iga olgan uni o'stirib voyaga yetkazgan yaxshi inson qilgan sujetlar yetishmaydi nuqul ikkita jinni sang'i bir birini yaxshi ko'rib qoladi ikkita jinni sang'i uni atrofida hamma jinni sanda shuni ko'rsatyapti <laughs> yetimni qaramog'ingga olganini ko'rsatmaysanmi <laughs> yetimni odam bo'lib ketganini katta inson bo'lib ketganini ko'rsatmaysanmi <laughs> birodarlar <laughs> bunday ham gap ko'p juda gap ko'p bittasi kelibdi manyerga chetga ha men palonchi artistman ye uzr <laughs> tanimadim siz tanimadingizmi nima qilib tanimasan ma palonchiman nima qilibdi palonchi bo'lsang o'zini bosa tusarini bilmaydi u palonchi bo'lganda jinni sang'ilik e bilan palonchi bo'lgan qo'y birodar qo'y u bo'lmaydi u bizga bo'lmaydi mo'min musulmonga bo'lmaydi unaqa gapingni gapirma musulmoncha gapir musulmoncha muomalangni qilaver kim bo'lsang ham yetimlarga qahr etmang و كِيْ يَتَمْلَرْجَهُمْ خَرِّقْ رَشْبَ كرش فَيَقْنَبَ رَمِيْ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ خَيْرُ بَيْتٍ فِي الْمُسْلِمِينَ بَيْتٌ فِيهِ يَتِيمٌ يُحْسَنُ إلَيْهِ وَشَرُّ بَيْتٍ فِي الْمُسْلِمِينَ بَيْتٌ فِيهِ يَتِيمٌ يُسَوِّ إلَيْهِ رَوَاهُ الْبُخَارِيُّ musulmonning ichidagi musulmon uylarining ichidagi eng yaxshi uy yetimlar bor uy unga yaxshi munosabat bo'lgan hanıdan. xonadon musulmonlar xonadonining ichidagi eng yaxshi xonadon yetimlari bor xonadon va yetimlarga yaxshilik qilayotgan hanıdan. xonadon xonadonlarning ichidagi eng yomon xonadon yetimlari yo'q xonadon yoki yetimlari bor bo'lib turib ularga yomonlik qilayotgan xonadon xonadonlar yetimlar bilan o'lchangan ekan qaysi xonadonda yetim bor yaxshi xonadon ekan qaysi xonadonda yetimi bor unga yaxshi munosabat qilyapti yaxshi xonadon ekan qaysi xonadonda yetimga yaxshi munosabat bo'lmayapti o'sha yomon xonadon ekan imoratlar bilan o'lchashga o'rganib ketganmiz o zo'r ekan buniki mana katta qilibdi bunaqa bo'libdi bunaqa o'lchanar ekan yetimi bo'lsa yetimiga yaxshilik qilinayotgan bo'lsa yaxshi xonadon yetimning o'z qaramog'iga olishga Haqliqroq kishi avvalo uning eng yaqin qarindoshlaridir qarindoshlar deganda asabalar salanadi aka uka opa singil amma amma xola amaki tog'a qaynona qaynota sut berib boqqan mana shular qarindoshlar hisoblanadi mana shu odamlar haqlik hisoblanadi bulardan keyinchi bulardan keyin ikkinchi bo'g'im amakini o'g'li tog'ani o'g'li xolani o'g'li ammani o'g'li mana shunaqa hisoblanadi tog'a amma ammani o'g'li tog'ani o'g'li shunaqa hisoblanadi shular haqlik shariatimiz yetimlarining ta'minotini agar unga mol meros qolgan bo'lsa o'shandan mol qolmagan bo'lsa yaqin qarindoshlarning mablag'idan ta'minlanishini belgilab qo'yilgan qolgan bo'lsa yetimlarga mol qolgan bo'lsa molidan ta'minot qilibtirilishi belgilab qo'yilgan qolmagan bo'lsa yaqin qarindoshlarini molidan ta'minot qilib tirishi belgilab qo'yilgan tavba qildim kechayotganlar bor kechayotganlar bor <laughs> qo'rqiyapti agar bu yetimga man mol beradigan bo'lsam non beradigan bo'lsam mani bolalarim och qoladi deb o'ylayapti birodar bu borada e'tiqodni butun qilishga to'g'ri keladi va bunga qattiq katta ehtiyojimiz bor <laughs> e'tiqodimiz butun bo'lishi kerak birodarlar <laughs> birorta <laughs> bandani birorta odam boqmaydi nuqta hammani ollohim boqadi nuqta bu bir ikkinchisi kimni rizqini qanchaligini ollohni o'zi belgilaydi va beradi biz biz o'sha bolaga kiyim olib bersak ovqat olib bersak bizni rizqimiz kamayib qolmaydi shunga iymon keltirish kerak shundan qo'rqib odamiylikdan chiqib ketyapti shoshma birodar sen bu yetimni irqitib ketyapsan qo'lingni silkitib ketyapsan hali buni rizqi bor qayedan bilasan balki bu yurtimizni boshi bo'lar bu, bu qayedan bilasan hazrat payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom yetimlikdan payg'ambar bo'lganlar uni hamma beyadi sen qayedan bilasan uni o'sha kuni nima deysan yetimga qanaqa qaraysan yuziga haqiqatda yetimlikni bitta yaxshi tomoni ham bor ekan o'zimiz kuzatganimiz shunaqa bo'ldiki yetimlar favqulodda voyaga yetib qoladi mana shu otasi o'tib qolsa boquvchisi o'tib qolsa bir kechada voyaga yetib qoladi o'zidan o'zi jiddiy bo'lib qoladi yetimni ko'zi bilan nigohi bilan oddiy bolani nigohini tubdan farq qiladi endi yani buni kuzatganlar biladi bu gaplarni u jiddiy qaraydi hamma narsaga e'tibor bilan qaraydi o, o bizni bolalar u otasi tirik onasi tirik shataloq otgan o'ynagan kulgan yetimlar unaqa emas muhtaram azizlar inshaalloh bu mavzularga qaytajakmiz endi diniy idoramiz bunga o'xshash mavzularni yuborib bizga yuragimizni siq'moqchi emas mo'min musulmon bunaqa mavzuni eshitib biz ularni yuragini siq'moqchi emasmiz ogohlikka targ'ib etyapmiz birodarlar boshimizga bunaqa kunlar kelib qoldi yetimlarni qolishi tabiiydir yetimlar qolgan bo'lsalar unga qahr etmaylik o'zimizni qaramog'imizga olaylik ularga beradigan narsamiz shu o'g'il qizimizga beradigan narsamizdan ularga ham ilinaylik eng asosiysi o'g'limiz qizimizga beradigan tarbiyadan ilinaylik o'sha repetitordan unga ham beraylik unga ham yo'naltirib qo'yaylik mana shu bilan inshaalloh hayotimiz o'tib boradi u bir umr yetim bo'lmaydi u balog'atga yetadi u bir kuni katta inson bo'ladi alloh olloh va taolo ungacha sabr bersin sizga bizga va butun mo'min musulmonni ichida yetimni kafilga olgan mo'minlarga musulmonlarga olloh sabr bersin uni gashti ham bor uni o'ziga yarasha shukuhi bor birodarlar namozdan keyin ayniqsa bomdoddan keyin e'tibor beringa namozdan chiqqaningizdan keyin bir yengil bo'lasiz bir ibodatlarni bajarganingizdan keyin ruhiyatingizda bir yengillik hosil bo'ladi yetimlar bo'lsa shunaqa kayfiyat bo'ladi doim olloh taboraku va taoloni rahmatini sezib turasiz qalbingiz bilan his qilib turasiz alloh taborak va taolo yetimlar bor xonadonga sabr bergin ularga barakot bergin o'sha yetimlar yesirlar voyasiga yetsin iymoni bilan yetsin odobi bilan yetsin o'zini yetim ekan kunlarini unutmasin o'ziga o'xshagan yetimlarni ko'rsa rahm qilsin shafqat qilsin ey ollohim gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin ochko'zligimiz boshimizga balo bo'ldi yetimga ham qo'l urdik yesirga ham qo'l urdik bizni kechirgin olloh taboraku va taolo hidoyatingga boshlagin inshaalloh bu mavzularga yana qaytajakmiz